Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh azizlarim. Mana bir narsa juda ham quvontirdi, ko'p xursand qildi. Yaqindagina 500 ta mana bunaqa poddonni tushirgandik, gidroponika uskunasida ishlatiladigan. Hozir endi uni aniq bilmayman, 100 ta atrofida qoldi. Hozirgina yana bitta partiya, 30 talik partiyani chiqarib yubordim. Kelib, ko'rib, o'zlari olib ketishdi. Begovoddan bir ukamiz, Baxtiyor degan ukamiz. Xullas nima demoqchiman? Innovatsion yondashuvga demak moyil bo'lgan insonlarning ko'pligi meni quvontirdi. Ya'ni chorvachilikda gidroponika uslubida mol yoki qo'y boqib turib, bir yaxshi bir natijalarga erishishga bo'lgan rag'batning kuchliligi meni quvontirdi. Hozir Telegramdagi Yashil kanalimizga ham a'zo bo'lib, shu yerda maslahat qilib, ishlarni rivojlantirishga intilayotgan odamlar ko'payib, kundan kunga demak shunaqa insonlar shu kanalga qo'shilib borishadi. Ya'ni aytmoqchimanki, alhamdulillah yaxshi. Xalqimizda yangilikka bo'lgan intilishni ko'rib inson quvonadi. Alloh taolo hammamizni harakatlarimizni xayrli va barakotli qilsin va ziyoda qilsin.